Yurtimizga yasharish va yangilanish ayyomi, go'zallik fasli bahor keldi. Bu ayyom barchamizga qutlug' bo'lsin deymiz. Yangi orzular va quvonch olib kelsin. Bu fasl o'zining nafis ko'rinishi, yoqimli ob-havosi bilan barchamizni maftun etadi. Zulfiya xonim tavalludi esa fasli navbahorni yurtimizga boshlab keladi. 1-mart taniqli jamoat arbobi, O'zbekiston xalq shoirasi Zulfiya Isroilova tavallud topgan sana. U o'zbek ayolining sadoqati va zakovati timsoli sifatida minglab qizlarga ibrat bo'lmoqda. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi hamda Toshkent tibbiyot akademiyasi hamkorligida shoira tavalludining 106 yilligi munosabati bilan Seni kuylayman hayot nomli ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil etildi. Bahor keldi. Manzilsiz shamolning qanotlarida xush ovoz yomg'irning sadolarida yetib keldi bu xush xabar. Anvoyi ifordan entikdi zamin, ariqlar labida nish urdi yalpiz. Va bahorni sog'ingan barchamizga bu ayyom qutlug' bo'lsin. Bahorda tabiat uyg'onadi. Gul chechaklar, novda nihollar nish uradi. Quyosh o'z nurini butun zamin uzra erkalab sochadi. Afsuski, bu yil ayni daraxtlar gullagan pallada qor yog'ib biroz dilimizni xira qildi. Bu sabab ko'plab daraxtlarni suv qurib, ularning tarovati yo'qoldi. Ammo bahor ayyomining tashrifi qalblarimizga yana umid va orzular olib keldi. Bahor men uchun bu yoshlik fasli, yasharish, yangilanish, yangi orzular, yangi maqsadlar fasli. Tabiat jonlanadi, hamma yoq yam yashil, ko'm-ko'k bo'ladi. Daraxtlarning gullaganini ko'rgan har bitta inson benihoya o'zini kayfiyati ko'tarilib ketadi va mana shu chiroydan, mana shu go'zallikdan bahra olib, ko'ngillarni yangilash, yasharishiga olib keladi desam ayni haqiqatni aytgan bo'laman. Har bahor ham shu bo'lar takror. Har bahor ham shunday o'tadi va har yili bahor Zulfiya xonim tavalludi bilan birga yurtimizga tashrif buyuradi. Va bugun ham an'anaga ko'ra Zulfiya xonimning haykali poyi gullar bilan to'lgan, chunki adabiyot shaydolari, uning izdoshlari bu yerda jam bo'lib, uning hayoti va ijodi yodga olinmoqda. Muhtasham adiblar xiyobonida Zulfiyaning nozik tab she'riyatiga befarq bo'lmagan davlat va jamoat arboblari, ziyolilar va yoshlar jam bo'ldi. Tadbirni yozuvchilar uyushmasi raisi Sirojiddin Said ochib berdi. Zulfiya xonim ijodidan parchalar o'qib, uning adabiyotimizda tutgan o'rni haqida so'z yuritdi. Shundan so'ng tadbir mehmonlari birin-ketin so'zga chiqib, Zulfiya xonimning hayot yo'llari va uning bebaho fazilatlariga to'xtalib o'tishdi. Zulfiya xonim Saodat jurnaliga ko'p yillar davomida bosh redaktor bo'lganlari va mana shu soda jurnalimiz haqiqatan ham xotin-qizlarimizni tribunasi bo'lganligini ham hammasi guvohimiz. Zulfiya opani naqadar xalqimiz sevadi, naqadar qizlarimiz sevadi, ayollarimiz sevadi. Tashrif buyurganlar orasida Zulfiya xonimning oila a'zosi Lola Muhiddinova ham bor. U ayasi haqidagi xotiralari bilan o'rtoqlashdi. Ayam uchun bahor nafaqat yangi fasl. Aytganidilarki, bahor bo'lmasaydi odamzod albat o'zi kashf etardi, kashf etganday baxt. Xonadonimizga shogirdlari kelganda, she'r ko'tarib kelganda, ayam nihoyatda charaqlab ketardilar. Chunki bularni istiqboli bog'liq bo'lishiga ishonganlar. Shoira Zulfiya xonim bu bog'lar bir bog'lar bo'ladi hali deb yozgan edi. Bugun uning ijod bog'larini Zulfiya xonim izdoshlari navnihol singari bezab turishibdi. 2020-yilda O'zbekiston Respublikasining Zulfiya nomidagi davlat mukofotiga loyiq deb topildim. Men san'at yo'nalishi, ya'ni an'anaviy xonandalik yo'nalishi bo'yicha o'z faoliyatimni olib bormoqdaman. Men 2019-yil Rossiya davlatining Sochi shahrida bo'lib o'tgan Yamagu nomli xalqaro tanlovda faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdim. Buning uchun albatta ustozlarimga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Tadbir Toshkent tibbiyot akademiyasi talabalarining chiqishlari bilan davom etdi. Baxtim shul o'zbekning Zulfiyasiman deya g'ururlangan Zulfiya bilan bugun barchamiz faxrlanamiz. Abdulla Oripov tabiri bilan aytganda, ahli ayolman deb atabsiz o'zni, sizdek shoiri bor xalq ham baxtiyor.